Do'ndiqchi, yaxshi dam ol. Chiroq aka, bitta savol tug'ildi-da. Odinaxon, man uxlaganimdan keyin tug'ilsin shu savol. O'zi muhim savol emas. Ha, bo'pti, aytmay qo'yaver shuni. Qarang, hozir Elon Mask odamlarni Marsga olib ketyapti, kimlardir chet elga piyoda ketyapti. Mana yaqinda Yangi yil kirib keladi. Shunga bitta savol tug'ildi. Mani sevasizmi o'zi? Odinaxon, san bilan 4 yildan beri birga yashaymiz. Конечно, sevaman. Yana bitta savol borda, odam xotirasini yo'qotganda odamlarni, bo'lgan voqealarni esdan chiqarib yuboradi-ku. Nimaga o'qish, yozishni esdan chiqarib yubormaydi? Iltimos, uxlaylik. Bo'pti, boshqa savol bermayman. Bo'pti, nima haqida o'ylayapsiz? E, Odina, o'zi senga ertaga syurpriz qilib aytmoqchi edim. Bo'pti, bugun aytaman. Eshit. 10 noyabrdan 17 noyabrgacha Market Yandex Go'da 11.11 munosabati bilan katta chegirmalar boshlanadi. Kerakli narsalarni arzon narxga, undan tashqari foizsiz, ortiqcha to'lovlarsiz 6 oylik muddatli to'lovga olsang ham bo'ladi. Hozir senga ko'rsatib beraman. Sen mana fenni olmoqchi eding-ku. Bo'ldim senga jonim devona. Bo'larkan shunaqa zo'r narsalarni gapirsangiz, bo'ldi, endi boshingizni qotirmay uxlayman, bo'pti. E, baraka. Yana bitta savol borda. Bankomatga kartamizni tiqamiz-u, bankomat paroli to'g'riligini qayerdan biladi? ¿Y qué fue? No hiciste nada.